Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugungi video obzorimiz mana Merс avtomashinasiga sигнализация mejiga uстановка qilib turibmiz. Avtomobilimiz mana bo'ladida. Mana bu yerda mejiga signalizatsiyasi uстановка jarayoni ketmoqda. Mana bu yerda avariya knopkalari hammasi ulangan. Mana bu Mercedesimizda oldinroq 1 yilcha oldinmi, adashmasam 8 oycha oldin mana bunaqa kaltlik zamok qurib bergandik. Zamok zajganiyasini. Endi bugun mejiga uстановка qilib turibmiz. Bizgacha signalizatsiya o'rnatishgan ekan, hamma yog'i tayyor. Hamma yog'i tayyor bo'lgan. Bunaqangi king prostoy signalizatsiya qo'yilgan ekan. Hozir biz buni olib tashlab mejiga 101 установка qilib turibmiz. Рабочий signalizatsiya. Mana Mercedes mashinamiz 2 go'sh объемlik dvigatel qo'yilgan, benzinli oldin salakali bo'lgan. Hozir mana ko'chada shogirtimiz Audi mashinasiga fara lampasini ochtirib turibdi. Audi A4ga ближний fara lampasini ochtiryapmiz. Mana ustomuz alishtirayotgan. To'shqan. Ushlab tur. Ushlab tur. Pensni olib chiq. Pensni, kattasini. Ha, tiqib qo'y farani joyiga. Mana oldingi turgan o'zimizning LED lampochkamiz ingzeridan. Lekin mana bu yoqda o'zini kirishkasi bo'lmagan sababli, savutish tizimi yaxshi ishlamagan sababli lampochkamiz kuyib qoldi. Mana shunaqangi original LED ближний lampochkalardan qo'yilgan. Endi buni olib tashlab prostoy lampochkalardan qo'yamiz. Spiralnidan. Bunaqangi o'zimizning обычный lampochkalardan qo'yib turibmiz. Mana prostoy lampochka qo'ydik. Mana prostoy lampochkamizni ham osvesheniyasi aytganda ajoyib. Rosa. Uchur farlaring hammasini margat qildi alinni o'ziniki. Mana margat qilganda ikkalasi yonadi. Shunaqa rejimda saqladik. Xo'sh. Dalni bilishi bo'lganda yana o'z holatiga yonadi. Mana bu nimalarning ichini qizil podsvetkalar qo'yib, mana patvarlarni ham birga qo'shilib yonadigan qilib taxlab qo'ydik. Ana endi yonmayapti. Uchi yonmayapti endi. Qaysi? Bu. Ya, uchi yonadi hozir qizigandan keyin. Mana buratmi? Hammasi. Ikkalasining yorug'ligi bir xilga. Mana Mercedesimizni ham bo'ldik. Signalizatsiyasi uстановкалар hamma yog'ini joylashtirdik. Xo'sh. Endi mana pultdan qulflaymiz. Pultdan qulfladi. Xo'sh. Ochamiz, ochdi. Xo'sh, ana endi qiladigan ishimiz. Xo'sh. Pultdan zavat qilamiz.
qo'yish mana. Kaltimiz mana bunaqasi turadi. Kalt. Ham kalt, ham pult. O'shana endi pultimizdan, kaltimizdan o'chirishni bosamiz. O'shamiz uchta. Mana endi eshigini ochamiz. O'shana ochdi. Mana bizning kelajagimiz, kelajak usto. O'shana endi yana bir qiziq joyini ko'rsataman. Bu sentr zamoglari vakuumda ishlaydi. O'zi vakuumni qayerda qo'yishgan ekan, shuni ko'ramiz bilan birga. Mana bular motorimiz. Motor mana bunaqangi gibrid kompyuterlari qo'yib taxlangan. Benzinda ishlaydi. Mana blokning tagida, predominant blogi tagida sentral zamogi bu vakuum bilan ishlaydi. Bitta provoda chiqarib, shunga ulab qo'yilgan. Ochish, qulflash. Endi buni ochibsiz, hozir ko'rsatishning imkoniyati yo'q. Ish ko'payib ketadi. Agar mabodo kimgadir savol qiziqtirsa, shu vakuumni qanday ulashni sentralni zamok uchun отдельный video qilib tashlayman. Или telefon qilib so'rasa agar yo Telegram kanalimizga savol yozsa, o'rgatib qo'yaman qanday taxlanishini. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Videorolikimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib kanalimizga podpisatsiya qilib qo'ying. E'tibor uchun rahmat.